davriy sistema va davriy qonun ellik test o'zbekcha to'plam bo'yicha 52 test ruscha to'plam bo'yicha demak 107 yuz element bo'lgan bori elementi demak h kichkina bilan yoziladi Xo'p, bori elementi tarkibida magnit kvant soni plyus bo'lgan nechta elektron mavjud magnit kvant son plus bo'lishi uchun demak magnit <gind> kvantsion nimaligini eslab olamiz o'zi magnit kvantson orbital kvansonni qiymatidan kelib chiqardi demak orbital kvansonlar s uchun 0, p uchun 1, demak d uchun 2, f uchun uch bo'lardi demak magnit kvan sonlar esa mana shu orbitaldan kelib chiqib minus ldan o'rtada nol va plus lgacha bo'lardi minus eldan nolgacha keyin ldan, nol geche, l'dan +L 0 noldan +L lgacha qiymatlarni qabul qiladi masalan 0 bo'lsa faqat 0 demak s uchun faqat nol bo'lgan magnit qiymat bor hop ml p uchun bo'ladigan bo'lsa bu minus bir nol plyus bir bo'ladi masalan bu pda uchta orbital borku mana shu o'rtadagisi 0, minus bir va 1 bir bo'ladi demak plyus uch degan qiymat bo'lishi uchun mana bu l uchga teng bo'lishi kerak degani ya'ni ya'ni bu f bo'lishi kerak degani agar f bo'lsa minus uch minus ikki minus bir nol plus, bar, plus, iki, plus Bitti yâçeyka, de bir plyus ikki plus uch degan yacheykalar bo'ladi bitta yacheyka ikkita yacheyka bu yerda uchta ячеyka demak de, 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 6 beshta de, 7 yettita yacheyka mana shu yerda ko'rib turibsiz yettita de yacheyka degani bu f qavatchada 14 to'rtta elektron sig'adi degani ga haqiqatdan 14 ta elektron ketadi har bir bitta yacheykaga ikkitadan elektron endi +3 ta elektroni bo'lishi uchun mana mana bunda f qavati demak elektron bilan to'lgan bo'lishi kerak yoki 7 ta elektron bo'lgan paytda mana shu yergacha kelgan bo'ladi bitta elektroni bo'ladi u paytda toq elektroni bo'ladi yoki полностью to'lgan bo'lsa agar demak 2 ta elektroni bo'ladi demak qarab chiqishim kerak f bori elementida f qavatchalari qanaqa ahvolda to'lganmi to'lmaganmi yoki yarim to'lganmi yoki shunga qarab turib bu yerdan javobni tanlaymiz Xo'p, bori elementi 107 yuz element ekan davi sistemaga qaraymiz mana bu yerda bori 107 yuz element qayerda joylashgan yettinchi davrni d element to'g'rimi f elementlar qayerda o'zi f elementlar mana oltinchi davrni demak uchinchi demak b guruhida mana bu lantan borku o'sha lantandan keyin o'n to'rtta element keladi ya'ni lantanoidlar lantanga o'xshash bo'lgan o'n to'rtta elementlar keladi bularni tartib raqamiga qaraydigan bo'lsak ellik sakkizdan boshlanib yetmish bir bilan tugaydi bularda demak o'n to'rtta f elektron bor va to'rtinchi f полный to'li bo'ladi o'sha yerda to'rt f o'n to'rt demak mana yetmish birinchi elementga borib to'li bo'lgan bo'ladi уje keyin bu yerda keladi yana d to'ladi p to'ladi va 7 s 2 to'ladi undan keyin demak mana bu yerda akii keladi 6 d 1 va undan keyin yana 14 ta f ketadi bu 5 f bu 5 f 5 f ham 14 bo'ladi qachon mana bu laurensiyga borib 103 yuz elementga borib Biz hozir q bu 107 yuz element demak 2ta f mana bu qavatchalar to'lib bo'lgan degani full bo'lgan bular 14 ta elektronga ega o'n to'rtta elektronga ega degani hammasida mana shu hammasida ikkitadan elektron bor degan bunda ham plyus uchda ham ikkitadan elektron bor degani to'rt fd xuddi shunaqa ikkita elektron va besh fda xuddi shunaqa ikkita elektron mana shu yerda plyus uchida oxirgi yettinchisida ikkita elektron demak to'rtta elektroni bor boshqa f qavati yo'q um, ya'ni hali bunda uh, besh f to'lgan bo'lsa olti fga o'tmagan olti fga qachon boradi mana bu uh, to'yladi s p to'ladi undan keyin ikkita s keladi bitta d keladi f ketadi undan keyin shunda bo'lishi mumkin balkim unda borib besh uh, g ham qo'shilib qolar uh, keyinchalik mana bu bir yuz o'n sakkizta elementdan keyin yana hali aniqlansa hozircha demak g qavati bo'lgan nimalar yo'q elementlar yo'q ya'ni chunki g ham bo'lishi mumkinda mana bu plyus uch agar mana bu mbujga qaraydigan bo'lsak to'rt bo'ladigan bo'lsa unda minus to'rtdan boshlab to plyus to'rtgacha bor demak o'rtada plyus uch ham bor plyus ikki ham bor bir nol va minus uch buyoqqacha yana bor ya'ni to'qqizta yacheyka bor degani unda lekin hali bizni davriy sistemamizda g qavatchasida elektron bor bo'lgan element o'zi yo'q o'shan uchun faqat f flarni qarab qo'yish o'zi yetarli demak fda to'rt fda ikkita plyus uchta va 5f besh +3 plyus 2 ta elektron hammasi bo'lib demak 4 ta elektron bo'ldi a javobni olamiz